Salom do'stlar, bugungi videoda biz parkurlar jangi o'ynaymiz. Mening ismim Nat va bugungi sizlar va biz videoni boshladik. Biz boshladik, cho'p yo'qoldi. O'zing tomoningga bor. Va biz mana bu rejimni qo'yib olamiz. Nimaga desangiz, bu ichiga qo'yib cho'p yo'qol tomoningga va Shuncha joyda o'ziga joy talashishga uyalmaysizmi aslo? Yo'qol, cho'p. Va do'stlar, biz parkurimiz. Nechi blok? Blok. Sakrash oson bo'lsa kerak desa, o'zim ham o'tolmadim. 3 blok bo'ladi, o'tolmasa o'ziga 3 blokdan o'tsa bo'ladi. Mana do'stlar, biz parkurimizni qurishda davom etamiz. Endi yomon zo'ri bo'ladi. Qarang. Mana do'stlar, mana bunday qilamiz. Mana bunday bo'ladi. Bo'lish kerak. Buni iloji bor deb o'ylayman. Unda biz keyingi parkurni qurishda davom etamiz. Bu qanday bo'ladi? Emas, u boshqacha bo'ladi. Mana bir-biriga ulangan bo'ladi. Har xil Shift yo'l bo'ladi, undan o'tish kerak. Shiftni bosmasdan o'tish kerak. Shiftni bossa juda oson bo'lib ketadi. Shuning uchun shunday bo'ladi. Mana bu chiqdi. Buni 10 ball mana bu bo'ladi. Mana bu o'yini qo'ysak bo'lmasligi mumkin do'stlar. Mana meni parkurim deyarli tayyor. Men zo'r narsa o'ylab topdim do'stlar, qaranglar. Mana bunday qilib, hozir to'g'ri. Bunday qilsak, endi do'stlar va bizning parkurimiz tayyor. Unga sovg'a olmos bloklar bo'ladi. Va bizning parkurimiz tayyor. Endi uni oldiga boramiz. Qani? Hali bo'lmagan shekilli, sal kutamiz. Do'stlar, men uni boshqa kuta olmayman. Qurib bo'lmaganligini sekin tomosha qilib beraman do'stlar. Yo'q, parkur. Men akamga qanaqa sovg'a qo'ysam ekan? Ha, men bildim. Qanaqa sovg'a qo'yishni? Olmalar va esa kiyimlar qo'yamiz. Sovg'ali bo'ladi. Va esa nima qo'yishgan? Do'stlar, menga loy qo'yilmadi. Mana va esa unga esa mana bu olmos blokni qo'yamiz va esa mana bo'ldi. U bo'lganmi? Ha, bo'ldi. Ha, va unda bosh.